Assalomu alaykum. Kanalimizga xush kelibsiz. Kundalik daftardan. Tilanchi. Aziz tinglovchi. Hikoya keng tarqalishi uchun iltimos like tugmachasini bosib qo'yishni unutmang. Ismim Zuhra. Xitoy davlati chegarasiga yaqin joyda yashayman. Buvimning aytishlaricha ota-onam ajrashib ketishgan ekan. Men buvimning qo'llarida ulg'aydim. Yoshim 18 ga yetmasdan menga sovchilar kela boshladi. Buvim qarib qolgan. Tezroq meni uzatib, so'ng xotirjam bo'lishini aytardilar. Yashash sharoitimiz og'ir. Tog'lik rayondan iborat muhitda yashaymiz. Asosiy daromadimiz tog'dan isiriq o'simligini yig'ishtiramiz va bozorda katta miqdorda sotib oluvchilarga sotardik. Yashash chegaramiz Qozog'iston hisoblangani bilan Toldiqo'rg'on qayerda ekanligini ko'pchilik bilishmas. Asosan bir sutkadan ko'p yo'l bosilib Olmaota shahriga kelinardi. Odamlarning aytishicha bizga Kaskalin markazi yaqin emish. Yaqin bo'lganda ham 300-400 chaqirim ekan. Bizning qishloq Toldiqo'rg'onning oxiri, Xitoy davlatining boshlanishi, ya'ni Pogran zonaga yaqin yashaymiz. Qishlog'imizning nomi Targ'ib deb ataladi. Xalqning og'zidagi rivoyatdan bilamiz. Qachonlardir bizning qishloqdan shoh mashrabmi yoki devona mashrabmi o'tgan ekan. Bizning qishloqda bir muddat dam olishni istagan ekan. Xalq u kishiga yomonlik qilgan ekan. Mashrab bizning qishloqni qarg'agan ekan. Qaysi qishloq? Xo'x haligi. Mashrab qarg'agan qishloq deyilib, bora-bora qishlog'imizning nomi Qarg'ab bo'lib qolganmish. Vaqtlar o'tib, qarg'agani yo'q. Biroz tergab qo'yilgan deyilib, qishlog'imizning nomi Tergab bo'lib qolgan ekan. Davlat idoralarida ro'yxatga olinayotgan vaqti Tergab so'zi qozoqcha yozilib Targ'ab bo'lib qolgan ekan. Qanchalar rost, qanchalar ishonishlik hech kimga aniq emas. Xullas, bozorlik yoki ro'zg'orligimiz Xitoy chegarasidan qilinadi. Baxtimizga Panfilov chegarasi bor. Turmushga chiqadigan bo'lsam, onamni topaylik deb ko'p yig'ladim. Rozi bo'lgan buvim shaharga boradigan qo'shnimizdan xat yozib berib yubordi. Xat qachon shaharga yetib borgan? Yoki qachon yetib boradi? Qachon pochta bilan jo'natilgan? Jo'natilganmi yoki yo'qmi? Qachon onamning qo'liga yetib borgan? Bizga qorong'u. Lekin men turmushga chiqib, homilador bo'libmanki, hamon onamni kutardim. Turmush o'rtog'im og'ir bosiq bo'lib, doim ko'nglimga qarashga harakat qilardi. Qishlog'imizda tayinli ish bo'lmaganligi sababli, Toldiqo'rg'onga yoki Olmaota shahriga borib ishlab kelardi. Homilador bo'lib, oy kunim yaqinlashganligi uchun turmush o'rtog'im ishga jo'namadi. Sheriklariga ahvolni tushuntirib, uyga qaytib keldi. Erta bahor. Tog'dan ko'katlar terib kelsangiz, somsa pishiraman deganim uchun turmush o'rtog'im xursand bo'lib, kiyimlarini kiyib tashqariga chiqdi. Kelgunimcha tug'ib qo'ymagin deb hazillashib ham qo'ydi. Ko'p yig'ladim. Taqdiri falakning ko'rsatgan o'yinimi? Yoki peshonam sho'r ekanmi? Turmush o'rtog'im shu ketgancha qaytib kelmadi. Qishloqchilik. Tog'dan 1-2 kun kech qolgan odam qidirilmas. Qidirib, tog' bandligiga ko'tarila oladigan yosh yigitlar qishloqda turishmas. Ish qidirib shaharga jo'nab qolishardi. Boshqa bir qishloq podachisining aytishi bo'yicha baland jarlik ostida odam o'ligini ko'rgan emish. 14 kundan buyon qidirilayotgan turmush o'rtog'imning titilib ketgan kiyimlardan tanidim. Men uchun dahshat edi.
tana titilib ketgan, o'laksaxo'r qushlarmi yoki chiya bo'rilar g'ajiganmi? Xullas men xushimdan ketgan ekanman. Bizning hududga kasalxona uzoq. Borganingiz bilan pulingiz yetmaydi. Ko'zimni ochganimda qishloq ahli turmush o'rtog'imni dafn qilib bo'lishibdi. Qaynonam juda mehribon, xokisor ayol. Qizim peshona ekan. Sizni qizim deganman. Bizlarni tashlab ketmang. Bolamdan qoladigan zurriyot ko'z oldimda o'sishini xohlayman deganida bir-birimizni quchoqlab yig'ladik. Qizim tug'ildi. Ismini Intizor deb qo'ydik. Markaz uzoq, pulimiz yo'q. Ishonsangiz, qizimga tug'ilganlik guvohnomasini 1,5 yil deganda olibmiz. Tug'ruqxonani gapirmang. Tug'ish uchun Toldiqo'rg'onga yoki Kaskalin tomonga borish kerak. Men bemorlanib qoldim. O'rnimdan turishga ham majolim yetmas. Qizim ochligidan yig'lardi. Qaynonam qo'lidan kelganicha biror narsalar ko'tarib kelardi. Buvimning uyi uzoqda. Bemorlanib og'ir yotgan kunim to'satdan qaynonam olamdan o'tib qoldi. Ta'ziyaga borishga holim yo'q. Qo'shni ayoldan iltimos qilib, eshak arava bilan ta'ziyaga bordik. Qaynonamga o'z onamdek mehrim tushganligi sababli ko'p yig'ladim. Nima qilishni bilmayman. Osmon uzoq, yer qattiq bo'lgan vaqt menga kelgan yoki men uchun aytilgandek edi. Bizdan biror chaqirim narida Xitoy davlatiga o'tadigan chegara posti bo'lib, doim odam bilan gavjum bo'lardi. Sababi ko'p joylardan tijoratchilar kelib, shu joydan o'tib ketishardi. Qo'shni yigitchadan iltimos qildim. Ertalab meni Ural mototsikli bilan chegara postiga olib boradigan bo'ldi. Qizimni yo'rgaklab, qo'limga ko'tarib olganman. Postga yaqin kelib, atrofga biroz qarab turdim. Men bilan hech kimning ishi yo'q. Chegaradan odamlar hali u yoqqa, hali bu yoqqa o'tishardi. Bo'shagan qog'oz kardonlarni yig'ib, bir chetga o'tirdim. Ko'zimni yumdim. Bu holat o'zimga sharmandalik edi. Boshimdagi ro'molni peshonamgacha tushirib, tang'ib bog'lab oldim. Qizimni tizzamga qo'yib, qo'limni duoga ochdim. Ey Xudojon, meni gunohkor qilmagin. O'zing hojatimni bergin. Men tilanchilik qilishni boshladim. Yig'layman. Men ham o'z tengdoshlarim qatori baxtli bo'lishga haqli edim-ku. 20 yoshimda bevaman. Qizim nimjon, o'zim betobman. Allohim, o'zing kechirgin. Yig'layman. Oldimga qo'yib olgan ro'molcham ustiga tengi qozoq puli. Tashlagan odamlarga qaray olmayman. Bilgan gapim, Xudoyim murodingizga yetkazsin. Boshqa narsa deya olmayman. Tilanchilik faoliyatimni 2000-yil boshlagan edim. Bugun birinchi kun. Oldimdagi pulni chamalab ko'rdim. Qizimni yerga yotqizib, sal naridan borib, pirashki bilan issiq choy sotib oldim. Pirashkini chaynab qizimning og'ziga sola boshladim. Kechgacha biroz pul ishladim. Sog'lig'imni tiklashga pul yig'ib olsam, boshqa bu yerga kelmayman deb o'zimga o'zim so'z berib qo'yganman. Kechda qo'shnimizning o'g'li mototsiklda olib ketdi. Tilanchilik faoliyatimning bugun 3-chi kuni. Bolalar kolyaskasida har xil pishiriq va kofe sotib yuradigan opa bilan tanishdim. Yangimisan degan opaning gapiga javob berishga uyalib yerga qaradim. Opaga ahvolimni aytib berdim. Xushyor bo'lib turgin. Chegaradan har zamonda bir odam o'tadi. Mendan albatta kofe olib ichadi. Shu odam o'tib qolsa, aytaman. Yalinib pul so'raysan. Senga xabarini beraman deb kolyaskasini itarib nariga ketdi.
U odam hali yo'q. Tanimayman. Kim u? Nima uchun opa men bilan tanishtirmoqchi? Maqsadi nima? Menga qizig'i yo'q. Chunki ko'nglimga yorug'lik kirgandek xursand edim. Havo issiq. Chegara posti tog' tepasida joylashgan. Pulni tejab ishlatardim. Buvimning olamdan o'tganligi haqidagi xabar men uchun yana bir zarba bo'ldi. Ta'ziya ishlari bilan bo'lib, chegara postiga, ishxonamga biroz muddat kela olmadim. Oradan 20 kunlar o'tkazib, yana o'sha siz bilgan, men yig'lab duo qiladigan joyimga keldim. Bunchalar peshonam sho'r bo'lmasa, turmush o'rtog'imdan ayrildim. Qaynonamdan ayrildim. Buvijonim ham bizlarni tashlab ketdi. Xo'rligim kelib, o'ksib-o'ksib yig'lardim. O'tgan ketgan odamlar menga qaraydi. Ay qizimga, qayerda eding? Senga aytgan odamim o'tib ketdi. Tarvuzim qo'ltig'imdan tushib, xafsalam sovidi. Bilmasam ham, tanimasam ham men o'sha odamni kutayotgan edim. Nima uchun kutayotganimni ham bilmayman. Balki Katya xolaning menga gapirib berganlari, mening boshlagan tijoratimga o'sha odam qarashib yubordi degani uchun ilinch bilan kutayotgan bo'lsam kerak. Oradan 20 kunlar vaqt o'tdi. Gaplashib turish bahonasida va Katya xolaning mijozlari ko'pligi uchun joyimni o'zgartirib, Katya xolaga yaqinroq surilganman. Odatdagidek mijozlar kam. Katya xola bilan gaplashib o'tiribmiz. Odam ko'rinsa, ikkimiz ham umid bilan yaqinlashayotgan odamga tikilamiz. Katya xola biror narsa sotish ilinjida. Men esa 4-5 tanga ilinjida o'tiramiz. Balam, balam degan Katya xola o'rnidan turib, chegara nazorat xonasidan chiqib ketayotgan odam tomonga yugurdi. Bir qo'lida diplomat ushlagan, chiroyli kiyinib, galustik taqib olgan 30 yoshlari atrofidagi yigit ekan. Katya xola bilan quchoqlashib ko'rishdi. Kofe bormi deb, men o'tirgan tomonga yaqinlashib kelishardi. Yuragimdan deymizmi? Ish ichimdan men kutayotgan odam shu ekanligini sezdim. Chunki Katya xola bu odamni menga kuniga ta'riflardi. Kelin qani degan Katya xolaning gapiga hozir chiqadi deb Katya xolaning stulchasiga o'tirdi. Senga aytgan qizimga shu bo'ladi degan Katya xola meni ko'rsatdi. Men yerga qaradim. Ey qiz, menga qarachi. Boshingni ko'tar. Ko'tar ro'molingni. Boshimni ko'tarib salom berdim. Bunchalar qo'pol, muomala ham og'ir ekan deb o'ylandim. Bu vaqtda o'sha yigitning ayoli ham chegara postidan o'tib bizga yaqinlashdi. O'zim ayol kishi bo'lib turib, bizga yaqinlashib, Katya xolaga salom bergan ayolning husniga tikilib qoldim. Katya xola mening ahvolimni aytib berar. Oldingi safar aytgan qizingiz shumi degan yigit. Ey qiz, biz tomonga ketadigan avtobus ertaga bo'larkan. Uyingda joy yo'qmi deganida men qotib qoldim. Xudoga shukr, uyim 3 xonalik. Lekin bu mehmonlar dasturxoniga qo'yadigan yeguligim yo'q edi. Yigit yonidagi ayol bilan men umuman eshitmagan tilda gaplashardi. Yuk tashiydigan raf mashinasini 2 soatlarda to'ldirgan yigit, yig'ishtir taraq-turug'ingni. Uyinga boramiz deb oldimga qo'yib olganim kardon korobkani bir tepdi. Boshqa bu yerga chiqmaysan. Seni bu yerda ko'rmayin deb nariga borib sigaret tutatdi. Mashina ichida oddiy gugurtdan tortib, un, gurunchgacha bor edi. O'zimiz yengil mashinada uyga jo'nadik. Bir zumda kiyimini almashtirib chiqqan yigit hovlidagi o'tinlarni yig'ishtirib tartibga keltira boshladi. Kechga osh qildik.
Isqtom yemay qo'yganimga ko'p vaqt bo'lgandi. Ey qishloqi degan yigit chaqirdi. Tabiatan shundaymi yoki biroz qo'polroqmi? Muomlasini tushunmadim. Qishloqi deydi. Boya ovqatga tuzni kamroq solgin deganida bilaman deganim uchun menga xo'p degan. O'layotgan bo'lsang ham kulib ol. Joning chiqib ketsa ham xo'p degin deb yengilroq shapaloq ta'mini ham tatib ko'rgandim. Qishloqqa sen dollarni tushunmas ekansan. Biz 10 kundan so'ng qaytib o'tamiz. Shunda senga qozoq pulidan olib kelaman deganida xo'p dedim. Pul berganida ham bu masalliqlar biz ona bolaga salkam bir yilga yetishi aniq edi. Ertasiga xayrlashib avtobusga chiqib ketdi. Ertasi kunidan boshlab men tilanchilikka bormadim. Qaytib kelganimizda senga qozoq pulidan beraman deganiga ham unchalik ishonmadim. To'g'ri, cho'ntagida qolgan qozoq pulidan ozroq qoldirib ketgandi. Xudoga tavallo qilganim uyda masalliqning hammasi bor edi. Taqdir meni siz hikoyalarni sevib o'quvchi Muhammad Rasul Hoji aka bilan uchrashtirgandi. Kuniga issiq ovqat ichib rangimiz kirib qoldi. Kechga yaqin Katya xola yo'qlab keldi. Oramiz biroz olisligi uchun mening uyimda tunab qolishini aytdi. Xursandman. Xuddi samoda uchib yurgandekman. Katya xolaga masalliqlarning hammasini ko'rsatdim. U yaxshi bola. Bilsang men posta sigaret sotardim. Bir kuni shu bola keldi. Mamash, kofe sotsangiz bo'lmaydimi deb so'radi. Ay balam. Maniki pensioner. Pul yo'q deganimda mana sizga pul. Kofe soting. Qachon o'tsam kofe ichaman degan. Pirashki bilan bolichkani ham qo'shib sotishni o'rganib olganman degan Katya xolaga qiziqib qarab o'tirardim. Taxminan 10 kunni kutib yurgan kunlarim 6-chi kuni qishloqqa qanisan deb hovliga kirib kelishdi. Voy meni tilanchi qishloqim deb quchoqlab olganida xijolatdan yerga kirib ketgudek bo'ldim. Bugun qolamiz. Osh qilasanmi deganida o'rnimdan chaqqonlik bilan turdim. Sabzi piyozni archar ekanman, erim, qaynonam, buvim olamdan o'tganligini, uyimda ehson qila olmaganimni, hozir masalliq borida ehson o'tkazmoqchi ekanligimni aytdim. O'zingiz bosh bo'lib tursangiz deb yubordim. Mahallang kichkina-ku. Necha odam yashaydi deb so'radi. Ko'pi bilan 100 kishiga yetmaydi deb javob berdim. Yaxshi. Ertaga tushlikka ehson qilasan deb gap tamom degandek o'rnidan turib ko'chaga chiqib ketdi. Oshni yedik. Ey qishloqqa, gapimni eshit. Qishlog'ingda erkak zoti bormi? Birortasiga tegib olsang o'lasanmi deb hazillashdi. Ertasiga ehsonni o'tkazdik. Eshiklaringni qulfla. Pasportingni ol. Biz bilan Xitoyga o'tasan deb shoshiltirdi. Xitoyga o'tgach ona bolaga alohida palata qildirib davolatishni boshladi. Mening buyraklarim shamollagan. Bolam nimjonligi uchun o'sishi sustlashgan bo'lib chiqdi. Har kuni ishdan qaytishda kirar, boshida yon palatalardan uyalib yurdim. Chunki eshikni ochar ochmas qishloqqa bormasan deb kirib kelardi. Bu ham mayliga. Birinchi savoli, meni sog'inmadingmi deb boshlaydi. Kasalxonadan shifo topib chiqdik. Nima qilasan? O'sha tomi qishiq uyingda. Biz 2 oydan so'ng chegaradan o'tamiz. Shunda biz bilan ketasan degani uchun ona bola Xitoyda qolib ketdik. Ayoli juda ham mehribon inson ekan. Opa singildek bo'lib qoldik. Yigitning qayerda nima ish qilishini bilmayman. Ammo ayoli maktabda ingliz tilidan dars berishini bilib oldim. Har kungi odatim
Kechga nima ovqat pishiray deyishni unutmasdim. Yigitning kundagi gapi bilganingni qil. Tuzini kamroq solgin. Peshonamni sho'rligi ham yetib ortadi deb qo'yardi. 2 oydan so'ng qishlog'imga qaytib keldik. Bir kecha tunashgach qishloqqa senga bir gap aytaymi deganiga qaradim. To'g'ri tushunaman, hali yoshsan. Sendan 10 yoshga kattaman. Senga qilgan yaxshiligimni minnat qilmoqchi emasman. Menga xotin bo'lmaysanmi deb so'radi. Shu vaqtgacha 2 xorij davlatida ishladim. Tijoratim yetarli, kamlik ko'rmaysan deganida hech qachon rozi emasman. Mening narsam faqat meniki bo'lishi kerak deb yubordim. Mening Xitoy davlatida ish shartnomam tugadi. Senga pul beraman. Aqlingni yig'ib tijorat qilgan. Biz bir umrga xayrlashamiz deganida ichimda bir narsa chirs etib uzilgandek bo'ldi. Tong otganida ketamiz degani uchun mendan uyqu qochdi. Ming xayolga borardim. Roziman deb yuborsam ayoli bor. Yo'q desam o'zim ham xuddi yaqin insonini yo'qotayotgandek edim. Tong otdi. Biz xayrlashdik. Qishloqqa bu pul senga. Mana bu pulni ehtiyot qilasan deb alohida pul ham berdi. Qachonki hayotda qiynalib qolsang, muammodan chiqishni bilmay qolsang, shu manzilga borasan. Bu pul yo'lkirang uchun deganida yig'lab yubordim. Biz bir umrga xayrlashdik. Ko'chaga do'koncha qurdirib savdoga chiqa boshladim. Oradan yillar o'tdi. Boshingda ering bo'lmasa qiyin ekan. Erkaklarning biri unday desa, biri bunday deydi. Goho yig'layman. Olib ketayin deganiga yo'q deganim uchun ming pushaymonlar qildim. Qizim 5-chi sinfga bora boshlaganida boshimizga musibat tushdi. Ko'chada qizimni mashina urib yuboribdi. Mening og'ir kunlarim boshlandi. Qizimni Olmaota shahriga olib keldim. Behush qizni katta shaharga olib kelishning o'zi bo'lmaydi. Qizim 22 kun koma holatida bo'ldi. Bosh suyagi ezilib ketganligi uchun operatsiya og'ir kechdi. Men uchun eng og'iri pul topilishlik bo'ldi. Tijorat do'konimni sotdim. Biroz to'plagan sarmoyamni ham ishlatib yubordim. Qizim ikkimiz bir yilgacha kasalxonadan boshqa kasalxonaga ko'chib umr o'tkazdik. Na iloj qolgan kunlarim. O'sha yigit tashlab ketgan manzil qog'ozni qidirishga tushdim. Qayerga qo'yganman? Aslo topa olmadim. Qizimga qarab yuragim ezilar. Nima qilishni bilmasdim. Vaqtlar o'tib, qizim biroz sog'aygandek bo'ldi. Yangi tashvishimiz qizimning bosh qismi operatsiya qilingan vaqtdami yoki avariya vaqtidami qon tomir suyakka qisilib qolishi natijasida hushidan ketar. Tili tortilib, ko'zi tepaga ketardi. Doimiy nazorat kerak edi. 2 yilni shu holatda o'tkazdik. Shifokorning tavsiyasi bo'yicha bosh miya tromb kasalligini Rossiya davlatining Novosibirsk shahrida jarrohlik o'tkazish lozim ekan. Pul yo'q. 2,5 yillik kasalxona xarajatlari tinkamni quritgandi. Shunday kunga tushdikki, men yana eski kasbim tilanchilikka chiqa boshladim. Kunimiz o'tar, lekin sarmoya yig'ish amri mahol edi. Qizimning dardi esa kuchaygandan kuchayib ketdi. Na iloj qolib, uyni sotuvga qo'ydim. Uy sotilib, puli olingunga qadar 2 oy vaqt o'tdi. Ona bola Novosibirsk shahriga jo'nadik. Ish biz o'ylaganchalik oson kechmadi. Kasalxonaga buyurtma berishlik shart ekan. Oldindan operatsiya vaqtini jarroh bilan kelishib olishlik shart ekan. Eng qiyini, qo'limdagi pul jarrohlik o'tkazishga yetmas ekan. Bir tomonda kvartira xarajati, osh-ovqat degandek. Qo'limdagi pulning cho'g'i kamaya boshladi. Hammasidan yomoni, qo'limdagi pul qaytib ketishimizga yetmasdi.
yonimizdagi kafega idish yuvuvchi bo'lib joylashdim. Birinchi kunning o'zida Maqsuda opa degan ayol bilan tanishib qoldim. Mijozlar kam vaqti, yuviladigan idishlar biroz kamayganda boshimdan o'tganlarni qisqacha so'zlab berdim. Mening tutungan ukam bor. Xorijga ishlagani men o'g'lim va kelinim kelgandik. Kelinim to'satdan olamdan o'tib qolgan. Kelganimizga hali bir oy ham bo'lmagandi. Saytda yordam so'radik. Bir kun o'tgach, raqamingizni yozing degan xabardan quvonib ketdim. Raqamni yozdim. Telefon qildi va gaplashdik. Tushundim opa. O'zimni Sirdaryoligim ekansiz. Saharda samolyotda yetib boraman deb kelgandi. Kelinning tobutini jo'natib yuborgan. Opa, meni to'g'ri tushuning. Sizga yoki o'g'lingizga bilet olib bera olaman degandi. Shunda o'g'lim tobutni olib ketdi. Ikkalamiz opa-aka tutinganmiz. Hozir qo'ng'iroq qilamiz deb telefonni titkilashga tushdilar. 2-3 chaqiruvdan so'ng "Ha opajon, assalomu alaykum" degan ovoz eshitildi. Hol ahvol so'rashildi. "Uka, yordamingiz kerak" degan Maqsuda opa ahvolni aytdilar. "Yoshmi, chiroylimi" degan savoldan yuragimga g'ulg'ula tushdi. "Opa, karta nomeringizni ayting. Hozir pul jo'nataman. Samolyotga bilet olib bering." Telefon dinamikda bo'lganligi uchun hamma gapni eshitib turardim. "Ruscha biladimi?" deb so'raganida Maqsuda opa "yo'q" deb javob berdi. "Qishloqmi?" "Qayerda eshitganman. Juda tanish so'z." Boshim gangib qoldi. Kechda Maqsuda opa bilan bilet olishga bordik. Baxtni qarangki, 4 soatdan so'ng samolyot uchar ekan. Samolyotda Xudodan tinmay insof so'radim. "Alloh, qayerga ketyapmiz? Kim o'zi u inson? Nima uchun yoshmi, chiroylimi deb so'raydi?" Volgograd shahrining Gumrak aeroportidan chiqar ekanmiz, ko'zim alazarak bizni kutib oladigan odamni qidirardim. "Keldilaringmi?" degan odam bizga ahamiyat bermasdan telefonda gaplashardi. "Ketdik" degan ishora bilan qo'limdan sumkamni olib, tashqari tomonga keta boshladi. Yuragim to'xtab qolgandek bo'ldi. Tanidim. Oradan 16 yil o'tgan. Biroz to'lishibdi. Sochiga oq tushgan. Mashinaga yaqinlashdik. Sabrim chidamadi. "Hoja aka, men Maqsuda opaning Hoji uka deganini eshitgandim. Hoji aka, meni tanidingizmi?" Ortiga o'girilib menga qaradi. "Men Zuhraman." Tikilib turibdi. "Panifilov postidagi" deyishim bilan "Tilanchimi?" "Tilanchi, nima qilib yuribsan?" deb quchoqlab oldi. "Qizingmi? Katta bo'lib qolibdi-ku. Kichkina tilanchi so'rashmaysanmi men bilan?" deb qizimni bag'riga bosdi. "Shuncha qiynalib yurguncha uyimga kelsang bo'lmasmidi? Senga manzil bergan edim-ku. Baribir qishloqsan-da" deb mashina eshigini ochdi. Yo'lga tushdik. "Isming nima edi?" deb so'radi. "Ismim Zuhra." "Tilanchi deb chaqirishingiz mumkin. Biz sizga tilanib keldik" deb yubordim. "Yo'q, tilanib kelmading. Qizingni doktorga ko'rsatamiz. O'zing qandaysan?" deb orqa o'rindiq tomonga qarab qo'ydi. "Erga tegdingmi?" deb so'radi. "Yo'q. Yaxshi yer topmadim." "Topa olmaysan ham. Bilsang, eng yaxshi yer men bo'laman. Gap qaytarmasang, sendan yaxshi odam yo'q. Gap qaytarsang, tilingni sug'urib olaman" deganiga kulib yubordim. "Bilaman sizni Hoji aka" deb qo'ydim. "Aziz muxlislar, taqdir meni Muhammad Rasul Hoji aka bilan ikkinchi bor uchrashtirdi. Uyga kirdik. "Ey, bu qishloqni taniysanmi?" deb ayoliga meni ko'rsatdi. "Xitoymi?" degan ayoli men bilan quchoqlashib ko'rishdi. Ertasi kuni qizimni harbiy kasalxonaga olib bordik.
Tahlil natijalari chiqqunicha jarrohlik tayyorgarligi boshlangunicha qizim 10 kun davolanadigan bo'ldi. Shifokorning maslahati bilan qizim operatsiyadan so'ng 6 oygacha har 15 kunda tibbiy nazoratga qatnashligi shart ekan. Kelganimizning 20 kuni qizim operatsiya qilinadigan bo'libdi. Men bexabar. Ey qishloqqa. Seni dachaga olib boraman. Uborka qilasan. Yo'q. Yaxshisi ayolim bilan borasizlar. Ertagami yoki indingami kelasizlar deb tushuntirdi. Xotirjam bo'l, 10 kundan so'ng operatsiya ekan deganiga ayoli bilan dachaga jo'nadik. Ikkinchi kuni o'zi ham yetib keldi. Choy ichilgach, qishloqqa qizing operatsiya bo'ldi. O'zim tepasida qarab turdim. Bu disk operatsiya jarayoni deb qo'limga diskni uzatdi. Qo'rqma. Qizing voh deb bosh barmog'ini yuqoriga ko'tarib qo'ydi. Men duo qilaman, yig'layman. Yig'layman, duo qilaman. Bir oy o'tib ayoli yurtiga jo'naydigan bo'ldi. Uy 2 qavatlik. Yuqori qavatni o'zlari egallagan. Pastki qavatda ona bola yashaymiz. Ayoli yurtiga jo'nab ketganiga 4 kunlar bo'lgandi. Yuqori qavatga choy olib chiqdim. Kim bilandir telefonda gaplashar. Ishlamaysan. Uyda ishlarni qilasan. Ishxonang beradigan 800 rublni kuniga olasan deb gapirganiga tushunmadim. Eshikni taqillatdim. Krayber qishloqi deganida kirib bordim. Telefonni o'chirdi. Tanishingizmi deb so'radim. Yo'q, tanishim emas. Ko'rding-ku. Opang uyga ketdi. Kiyim boshim toza turish kerak. Oy boshida, oy o'rtasida va oxirida ro'zador bo'laman. Ovqat pishirish kerak. Senga ha deb aytish noqulay. Keyin boshqa xizmatlar ham yo'q emas. Biroz muddatga boyiga deb telefonni ko'rsatdi. Ayoldan foydalanib turmoqchi edim deb qo'ydi. Men pastki qavatga tushib ketdim. Alam qildi, juda ham alam qildi. Novosibirdek joydan pul yuborib, samolyotda chaqirib olsa, bir oydan buyon na osh-ovqatga, na doktorga xarajat qilmagan bo'lsam, ayoli ketgan vaqtida menga ish buyurgani noqulay bo'layotgani alam qildi. Qizim bilan pastki qavatda yashasak, yuqori qavatga begona ayolning kelishi juda ham alam qildi. O'rnimdan turib ikkinchi qavatga ko'tarildim. Tilovat qilib o'tirganligi uchun biroz to'xtab qoldim. Kitobni yopgach menga qaradi. Opam kelguncha xizmatlarni men qilib tursam bo'lmaydimi deb yubordim. Ey, qishloqqa o'zingmisan? Sen bilan yashasam senga pul berishim kerak. Farzandlarim talaba. Katta pul bera olmayman. Shifoxona pulini va sizlarning yo'l pullaringizni to'lashim mumkin deganida. Pulingiz kerak emas. Qizim tuzalmoqda. Shuning o'zi menga katta baxt deb ortga burildim. Ertasi kuni peshinda nikoh o'qitgani bordik. Qizimga tushuntirdim. O'zimni o'zim boshqa ilojim yo'q. Hali uyga yetib olishga ham pulimiz yetmaydi deb ovuntirgandek bo'ldim. Aslida menga yordami tekkan insonni yillar bo'yi kutib qidirdim. Yo'liga intizor yashagandek edim. Arabistondan uylangan ayoli keladigan bo'lib qoldi. Shaharning nariga chetidan kvartira olib, bizlarni joylashtirib keldi. Qizimga uyni remont qildiraman deb tushuntirdi. Har qanday vaziyatdan oson va tez chiqib ketishni bilardi. Volgograd shahrida 8 oy yashadik. Qaytadigan bo'ldik. Samolyotga bilet olib berdi. Mendan rozi bo'linglar. Qizim, yosh bola emassan. Onangni yuziga ta'na qilmagin. Sen ham mendan rozi bo'lgin deb qizimning peshonasidan o'pib qo'ydi. Yig'lab-yig'lab samolyotga o'tirdik. Uyim yo'qligini, sotib yuborganimni hech ayta olmadim. Uyga kelib, ikkinchi oylarda homilador ekanligimni bilib qoldim. Bir tomondan xursand bo'laman. Ikkinchi tomondan vahimaga tushaman. Qayerda yashaymiz? Kimning eshigiga boramiz? Buvimning uyi allaqachon odam yashamaganligi uchun yarmi yiqilib tushgan. O'ylab-o'ylab xat yozishga qaror qildim. Xatim yetib borar.
balki yetib bormas. Xatning yuqorisiga bolangizni tan olasizmi deb boshladim. Qizim tug'ilib 7 oylik bo'lganida xatning ostiga yozib qo'ygan raqamim bo'yicha Rossiya davlatidan qo'ng'iroq bo'lib qoldi. Zuhra senmisan? Nima tug'ildi deb hayajon bilan so'radi. Qiz tug'ildi. Ismini Mohlaroyim qo'yganman deganimda telefonda yig'lab yubordi. Qachon kelasan? Bilet yuboraman. Intizorni ham olib kelgan. Vrach ko'rigidan o'tkazamiz. Ertaga pul jo'nataman. Olmotaga kelasan. Aeroportda elektron bilet sizlarni kutadi. Bizlarni aeroportda kutib oldi. Qattiq surishtirishlar natijasida onamning Bishkek shahridan topdik. Turmush o'rtog'i olamdan o'tganligi sababli yolg'iz ekanlar. Hozirda Volgograd shahrining Kalach shaharchasida shaxsiy uyimiz bor. Onamni ko'chirib olib kelganmiz. Qizimning sog'lig'i joyida. Biroz vaqt o'tgach, onasi mehmonga keldilar. Menga yordamchi bo'ladi. Kechalari tahoratga chiqsam yordamchi kerak dedilar-da, katta qizimni O'zbekistonga olib ketdilar. Ming'irlab, qizimni sog'inaman deb astagina aytdim. Yosh ekansiz, yana tug'sangiz sog'inmay qolasiz degan javobni eshitdim. Baxtning erta kechi yo'q ekan. Namoz o'qishni o'rgandim. Qur'on o'qishni o'rgandim. Alloh nasib qilib haj amaliga borib keldim. Xitoy davonida tilanchilik qilib o'tirgan vaqtim menga ko'p yordami tekkan ayol Mohlaroyimni Alloh rahmat qilsin. Azizlar, taqdir meni Muhammad Rasul Hoja aka bilan birlashtirdi. Sizlarga hurmat va ehtirom bilan qishloqqa tilanchi Zuhra xonim bo'ldilar. Tamom. Hikoya Odnoklassniki sahifasining hikoya va qissalar guruhidan olindi. E'tiboringiz uchun rahmat. Ibratli hikoyalar, hayotiy voqealar va kundalik hayotimizda uchraydigan voqealar to'plami faqat bizning kanalda. Ibratli hikoya kanali. Ibratli hikoya kanali. Tashrif buyuring va kanalimizga obuna bo'ling.